24 bob. İbrahim qerib ketgan edi. Parvardigor har qanday ishda uningga baxt ato qilib keldi. Ma'lum bir kuni u oilasidagi g'ojdarga qo'lingni yotamning ostiga qo'yib turib, Parvardigor, ya'ni butun olamning yaratquchisi bo'lgan Xudoning oldida qasam qilib, o'g'lim Isoqni bu yerdagi imonsiz qanoatlardan o'ylandimay, cho'qim yurtimga berib, tuqqanlarim orasidan bir qiz ilib berdiganga va'da bergin, dedi. Lekin Chakar uningdan, agar u qiz o'z yurtidan bu yerga kelgili unimizchu, u chaqda o'g'lingizni ilib yurtingizga qaytib ketamdim, deb so'radi. İbrahim mundaq javob berdi. O'g'limni hargiz u yerga opama. Parvardigor, ya'ni arshdagi Xudo meni yurt va urug' jamatimdan ayirib, bu zaminni avlodlarimga taqdim qilishga qasam qilib va'da bergan. Shunga u o'z farishtini sening oldinga avatib, o'g'limga u yerdan bir qiz tepishingga yordam qiladi. Mubodo u qiz sen bilan kelishga unimsa, bu qasamdan xoli bo'lasan. Lekin o'g'limni hargiz u yerga opamag'in. Buning bilan Elqi Chakar qo'lini Xo'jayini Ibrohimning ikki yo'tisining ostiga qo'yib turib, Ibrohimning topshirig'ini bajo keltirishga qasam berdi. Chakar Xo'jayinning to'gilaridan 10 ni tanlab, ularga har xil qimmat baholiq sovg'atlarni ortib, yo'lga chiqdi. Ular Aram Naharayim rayoniga berib, Nahor turgan shaharga yetib kelgandan keyin shaharning sirtidagi bir quduqning yanida to'gilarni cho'ktirdi. Bu kun petib qolgan chog' bo'lib, qizlar quduqqa suv olg'ili chiqadigan vaqt edi. Chakar mundaq deb duo qildi. Ey Parvardigor, sen Xo'jayinim Ibrohim e'tiqod qilib kelgan Xudosan. Xo'jayinimga mehr shafqat ko'rsatib, ishimni o'ng qilg'aysan. Men hozir quduq yanida turman. Shahar qizlari bu yerga suvga keladi. Men ularning biriga ko'mzingizdagi suvdan ichib olsam qandoq deyman. Agar u iching, to'gilaringizga suv aklib beray desa, bu qiz xizmatkoring Isoqqa tanlab berganing bo'lsin. Buningdan sening Xo'jayinimga mehribonlik qilganligingni bilalayman. Uning duosi oyoqlashmayla Riboqa ko'mzigini mursiga ko'tirib, quduqning yeniga keldi. U Betuyelning qizi edi. Betuyel bo'lsa İbrahimning inisi Nahor bilan uning ayoli Milkaning o'g'lidir. Riboqa texi yuzi ichilmagan, intayin chiroyli, pok qiz edi. U quduqning yeniga berib, ko'mziga suv tatib chiqdi. İbrahimning chokiri qizning oldiga yugurib berib uningdan, "Menga suyingizdan ozroq bersingiz-chu?" deb so'rdi. Qiz uningga, "Mana, iching" debla darhol mursidagi ko'mzakni qo'liga ilib, Elqi Chakarga berdi. Chakar suvni ichib bo'lishiga Riboqa uningga, "To'gilaringizga suv aklib beray, ularni ichib qonsin" dedi. Riboqa darhol ko'mzakdagi suvni o'qir quygandan keyin, ya'ni yugurib berib quduqdan suv tatib kelib, hamma to'gilarni qong'udak sug'urib berdi. Chakar Parvardigor yo'lini ochiq qilganligini bilish uchun jimjit ko'z tutdi. To'gilar suvni ichib bo'lgandan keyin u 5,5 gramlik oltin halqini qizning burniga va yana 23 gramlik bir jup oltin bilayuzukni bilikiga selib qo'ydi. Ondan, "Siz kimning qizi bo'lasiz? Sizlarning uyinglarda biz qo'ng'idek yer bormi?" deb so'radi. Qiz uningga, "Nahor bilan Milkaning o'g'li Betuyelning qizi bo'laman. Bizning uyda sizlar qo'ng'idek yer bor, hamda mollaringlarga yem xashakmi kangri?" deb javob berdi. Buning bilan Elqi Chakar sajda qilib, Parvardigorga ibodat qilib, mundaq dedi: "Parvardigor, Xo'jayinim İbrahim e'tiqod qilib kelgan Xudoga matila o'qilsin. U Xo'jayinimga mehribonlik ko'rsatib va qilgan va'dasiga sodiq bo'lib, meni Udul Xo'jayinimning o'z tuqqanining yeniga boshildi." Elqi qiz
onasining yeniga yugurib berib, yuz bergan butun ishni oilasidagilarga so'zlab berdi. Ribaqaning Laban ismli bir akisi bor edi. U yugurib chiqib, quduqning yendiki İbrahimning chokirining yeniga bordi. U singlisining halqa va bilayuzuk silvog'ini ko'rgan va singlisining chakorning degan so'zlarini anglagan edi. U quduqning tubida to'gilarning yenida turgan İbrahimning chokirining oldiga berib, uningga Parvardigor, baxtli qilgan odam, nemishga tashqirda tursiz? Men bilan yuring, uyga borayli. Men sizlarga uy tayyorlab qo'ydim. To'gilarga joy tayyorlab qo'ydim, dedi. U uyga kirdi. Laban bo'lsa, to'gilardagi mollarni tushirib, ularga cho'p soldi. Ondan İbrahimning bu chokiri va hamrohlariga put qo'llarini yug'ili suv ilib keldi. Tamoqlar keltirilganda chaka, men sizga deydiganimni deb bo'lmog'icha g'izolanmayman, dedi. Qani, gapingizni ayting, dedi Laban. U mundoq dedi. Men İbrahimning chokiri. Parvardigor xo'jayinimga ko'pdan ko'p barakat ato qilib, uni intayin boy qildi. Parvardigor uningga qo'y qola podlari, oltin kumush, ayol qullar, to'ga va eshaklarni berdi. Xo'jayinimning ayoli Sora yashangan vaqtida uningga bir o'g'il tug'ib bergan edi. Xo'jayinim butun boylig'ini shu o'g'ilga otdi. Xo'jayinim o'z topshiriqlariga amal qilishim uchun meni qasam qildi. U, sen o'g'limni bu yerdagi qononliqlar orasidan o'ylandimay, mening yurtimga berib, uni o'z tuqqanlarim orasidan o'ylab qo'y, degan edi. Men xo'jayinimdan, agar qiz bu yerga kelgili unimsa, qandoq qilaman, deb so'rsam u, men xizmatida bo'lib kelgan Parvardigor farishtasini sening oldinga avatidi. U sening ishingni o'ng qiladi. Sen o'g'limga o'z yurtimdagi tuqqanlarim orasidan xotin ilib ber. Sen tuqqanlarimning uyiga bosanglar, ular qizni bermagan taqdirdimi, qasamdan yanala xoli bo'lgan bo'lasan, degan edi. Bugun men quduq yeniga kelganimda Xudoga duo qilib, ey Parvardigor, xo'jayinim İbrahim e'tiqod qilib kelgan Xudo, ishimni o'ng qilg'aysan. Men hozir quduq yenida turman. Biror qiz bu yerga suvga kelsa, men uningdan ko'mzingizdagi suvni ozoq ichib olsam bo'lamdi, deb so'rayman. Agar u qiz qo'shilsa va to'gilarimga suv akilib bersa, u sen xo'jayinimning o'g'liga tanlab qo'ygan qiz bo'lsin, dedim. Duoyim oyoqlashmayla, Ribaqa ko'mzigini mursida ko'tirib, quduqning yeniga suv olg'ili keldi. Men uningga suyingizdan ozoq ichib olsam bo'lamdi, degan edim. U darhol mursdagi ko'mzani qo'liga elib, mana, iching, to'gilaringizga suv akilib beray, dedi. Suvni ichdim. U to'gilarga suv akilib berdi. Ondan men uningdan, siz kimning qizi bo'lasiz, deb so'radim. U, Nahor bilan Milkaning o'g'li Betuelning qizi bo'laman, dedi. Shunga men uning burniga halqa, qo'llariga bilayuzuk silib qo'ydim. Shu vaqtda sajda qilib, xo'jayinim İbrahim e'tiqod qilib kelgan Xudoga matiya o'qib, ibodat qildim. Chunki u meni uddul xo'jayinimning o'z tuqqanining uyiga elib kelib, uning qizini xo'jayinimga kelinlikka tepishimga imkoniyat yaratib bergan edi. Endi sizlar o'zinglarning xo'jayinimga sodiqlik va mehr shafqat ko'rsatmoqchi bo'lganliginglarni yoki unda qilishni xohlamaydiganliginglarni menga aytdinglar. Buningdan men qanday qilishimni bilalayman. Laban bilan Betuel chaqarga, bu ish Parvardigorning o'rinlashtirishiga biz nima deyalaymiz? Mana Ribaqa, uni ilib ketsingiz bo'ladi. U Parvardigorning o'rinlashtirgandek xo'jayiningizning kelini bo'lsin, deb javob berdi. İbrahimning chokiri bu so'zni anglab, sajda qilib, Parvardigorga ibodat qildi. Orqadan u kiyim-kechak, oltin va kumushdan yasalgan zibu zinnat buyumlarini chiqarib,
Ribaqaga sundi. Uning aksi bilan onasiga qimmat baholiq sovg'atlarni sovg'a qildi. Shunda qilib, İbrahimning chokiri hamrohlari bilan billa yeb ichib, u yerda bir kecha qo'ndi. Ertasi sahar turib, Ribaqaning uydagilarga "Xo'jayinimning yeniga qaytishimga ruxsat qilg'aysizlar", dedi. Lekin Ribaqaning aksi bilan onasi uningga "Ribaqa biz bilan 10 kuncha turib, ondan keyin bosun", dedi. Lekin u "Bizni kechirtmagaysizlar. Parvardigor hamma ishimizni o'ngishli qilgan ekan, xo'jayinimning yeniga qaytishimga ruxsat qilg'aysizlar", dedi. "Biz qizdan so'rab ko'raylik. U nima deydikin?" deb javob berishdi ular. Shuning bilan ular Ribaqani chaqirib, uningdan "Sen bu kishi bilan ketishni xohlamsan?" deb so'rdi. "Xohlayman", deb javob berdi u. Shuning bilan ular Ribaqani uning inik onasi, İbrahimning chaqiri va uning hamrohi bilan qo'shib yo'lga soldi. Ular Ribaqaga baxt tilab, mundaq duo qildi: "Ey singlimiz, ming'ilg'an, 10 ming'ilg'an insonlarning onasi bo'lg'aysan. Avlodlaring dushmanlarining shaharlarini ishg'ol qilib olg'ay", deyishdi. Ribaqa va uningga hamroh bo'ldigan dedaklar safarga tayyorlanib, to'gilarga mindi. İbrahimning chokiri Ribaqani ilib, yo'lga ravon bo'ldi. Shu vaqtda İshaq Ber-Lahai-Roy degan yerdan ayrilib, o'zi o'tirayotgan Qanonning janubidagi Negib rayoniga qaytib keldi. Bir kuni kun petish vaqtida u dalada Xudoni cho'nqur sig'inib, beshini ko'tarib qaraydi, to'gi karvonning kelayotganligini ko'rdi. Ribaqa İshaqni ko'rish bilanla to'gidan tushib, İbrahimning chaqiridan "Dalada biz taraf qarab kelayotgan u kishi kim?" deb so'rdi. "U mening kichik xo'jayinim", deb javob berdi chaqar. Buning bilan Ribaqa yuzini yog'liqi bilan yepib oldi. Chaqar o'zining qilgan ishlarini İshaqqa bir-birlab so'zlab berdi. İshaq Ribaqani onasi sara hayot vaqtida tug'an chedirga boshlab kirib, nikohiga oldi. Onasi vafot bo'lgan bo'lsa-mu, u Ribaqaning muhabbatidan o'ziga tasalli topdi.